Bismillahirrohmanirrohim. Muhtaram azizlar, avval suhbatlarimizda aytib o'tganimizdek, bu dunyoda inson ulfatsiz, do'stsiz yashashlikni iloji yo'q. Lekin eng qiynaladigan narsa o'sha munosib do'st topa bilmaslik yoki bo'lmasa do'stlarni haqqini ado qilishni bilmaslik. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinyapti. Innalloha yaqulu yawmal qiyamah. Alloh nido qilar ekan. Aynal mutahabbuna bi jalali. Mening jalolligim bilan bir-birlariga muhabbat qilib do'st bo'lganlar qani deydi ekan Alloh taolo chaqirar ekan. Al-yawma uzilluhum fi zilli yawma la zilla illa zilli. Bugun men qiyomatda hech qanaqa soya yo'q bo'lgan mahalda o'zimni arshimni soyasida ularni soyamga olurman deydi ekan. Qarang, rohat-ku bu. Demak, bu dunyoda do'stsiz o'tib ketishlikdaqa katta musibat yo'q ekanda. Siz Alloh uchun do'st bo'ling. Ana o'shanda inshaalloh qiyomatda asqotadi. Yana bir boshqa rivoyatda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam shu so'zni ham qo'shibdilar. Al-mutahabbuna fi jalali lahum manabiru min nur yaghbituhumun nabiyyuna va shuhada. Alloh aytayaptiki, meni jalolim ila meni ulug'ligim bilan bir-biriga muhabbat qilganlar bo'lsa, ularga u dunyoda nurdan bo'lgan minbar bor. Hatto shu darajada ekanki, nabiylar va shahidlar ularga havas qilar ekan. Sizni Alloh uchun yaxshi ko'rgan do'stingiz bormi? Aziz birodar, unday bo'lsa sizga qiyomatda nurdan bo'lgan minbar muborak bo'lsin. Umar roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, albatta Allohning bandalaridan ba'zi odamlar borki, ular nabiy ham, shahid ham emaslar. Ularni Alloh taolo huzuridagi makonlariga qiyomat kuni nabiylar va shahidlar ham havas qiladilar. Ey Allohning rasuli, bizga ular kimligini xabarini aytasizmi deyishdi. Rasulimiz alayhisolatu vasallamdan bu gapni eshitib. Shunda payg'ambarimiz alayhisalom aytdilarki, ular o'zlari qarindosh bo'lmasalar ham, oralarida moliyaviy oldi berdilar bo'lmasa ham, Allohning ruhi ila muhabbat qilishgan qavmlardir. Allohga qasamki, albatta ularning yuzlari nurdir. Ular nurdadurlar. Odamlar xofta bo'lganlarda ular xofta bo'lmaslar. Odamlar mahzun bo'lganlarda ular mahzun bo'lmaslar. Ogoh bo'linglar. Allohning avliyolariga xavf bo'lmas va ular mahzun ham bo'lmaslar. Bu hadis sharifda mana bu do'stlikni ko'rsatyapti. Shunday do'stki, oralarida moliyaviy oldi berdi yo'q. Alloh uchun do'st bo'lgan. Allohning ruhi ila muhabbat qilgan. Allohning ruhi deganda Qur'on nazarda tutilyapti. Oralarda qarindoshlik yo'q. Ba'zan bilasizmi azizlar, hozirgi Rasulimiz alayhisolatu vasallamning ko'rsatmalariga muvofiq bo'lgan do'stlik, birodarlik shu darajada bo'ladiki, qarindoshlaringizdan kutmagan yaxshiliklarni ulardan kutasiz. Shunday do'stlik bo'ladi. Ulardan da yuqori bo'ladi. Chunki ularda hech qanday bir sizga nisbatan biror bir narsada umid yo'q. Faqat Alloh uchun yaxshi ko'rdi. Imom Zuhriy Oysha onamizdan qilgan rivoyatda aytishicha, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan jihodga jo'nab ketayotgan musulmonlar uylarining kalitlarini o'zlari bilgan kishilarga topshirib, hojatingiz tushganda yeyishni sizga halol qildik deb ketar ekanlar. Ammo kalitni olib qolganlar quruq manzirat uchun aytilgan bo'lsa kerak deb o'zlarini tiyishar ekan. Qur'oni Karimda Alloh taolo siz kalitiga molik bo'lgan yoki do'stingiz uyidan yemoqligingizda tanglik yo'q degan oyat tushgan. Alloh taolo ushbu oyat tushirgandan keyin do'stlarni berib ketgan kalitlarda uyini ochib, xohlagan narsasini yeyishavergan ekan. Fathul Musili do'stini uyiga borsa, u uyda yo'q ekan. Uydagilarga sandiqni olib chiqishni amr qilibdi. Joriya sandiqni olib chiqdi. O'ziga kerak narsalarni olib tashab ketaverdi. Xo'jayini qaytib kelganda joriyasi aytdiki, do'stingiz kelib sandiqni ochib narsalarni olib ketdi degan ekan. Bu do'sti sen nima qilding? Nimaga mendan so'ramasdan sandiqni do'stimga olib chiqib berasan? Nimalarda oldi deyishdi o'rniga joriyaga qarab, agar gaping rost bo'lsa, Alloh rozilik uchun seni ozod qildim debdi qarang. Chunki o'sha do'stini unga qilgan muomalasidan shunday xulosa chiqaryaptiki, demak bu do'sti uni haqiqiy qiyomatlik do'st deb bilar ekan. Qiyomatlik do'st uni uydagi narsalarga mana shunday egalik qilish mumkin. Bir kishi Abu Hurayra roziyallohu anhuning oldiga kelib aytibdiki, men siz bilan do'st bo'lmoqchiman debdilar. Shunda Abu Hurayra roziyallohu anhu unga qarab, do'stlikning haqqini bilasanmi dedi. Yo'q, siz bildiring dedi. Dinoring va dirhamingga mendan haqliroq bo'lmaysan dedi.
hali bu darajaga yetganim yo'q diyordi. Unday bo'lsa yo'lingdan qolma dedi Abu Hurayra. Ya'ni shu darajada do'st bo'lish kerak ekan. Ali ibn Husayn radhiyallohu anhu bir kishiga sizlar bir-biringizni cho'ntak va hamyoningizga ruxsatsiz qo'l solib istagan narsani olaverasizlarmi dedi. Yo'q diyordi, unday bo'lsa sizlar do'st emas ekansizlar-da dedi. Qarang, aslida do'st qanday bo'lish kerak ekan. Masruq radhiyallohu anhu ko'p qarz bo'lib qolgan ekan qadimda. Uning Haysama degan do'stlari bo'lgan, ikkalalar ham qarz bo'lib qopti. Masruq radhiyallohu anhu Haysamaga bildirmay uni qarzini to'lab qo'yadi. Haysama esa Masruqqa bildirmay uni qarzini to'lar ekan. Birini qarzini biri ishlab uzyapti bildirmasdan. Bu do'stimni qarzini uzib qo'yay deb u harakat qilyapti. Bunisi bu do'stimni qarzini uzib qo'yay deb harakat qilyapti. Mana bu haqiqiy do'stlik hisoblanadi. Demak, do'stlik azizlar shunday bo'lmoqligi kerakki, inson bir-birini Alloh uchun yaxshi ko'rib, bir-birini Alloh uchun sevarkan, uni hojatini chiqarishida yordam berishlari kerak. Mana shunday do'stlarimizni Alloh ziyoda qilsin. Qiyomat qoyim bo'lganda arshni soyasida birga turishlikni Alloh nasib qilsin.